Assalomu alaykum azizlarim, barchangiz avvalom bor ulug' ayyom kunlaringiz bilan tabriklayman. Bugun Jaydar uslubda syomka qilaman, sababi yordamchim yo'q. O'zimman. Qarang, Hyundai avtosalonidaman Namangan shahrida. Qisqagina video bo'ladi, sababi bugundan boshlab taroba o'qiladi, xabaringiz bor. Soat 6 da kelganim uchun juda ham shoshilyapman, shuning uchun kommentariy yozayotganingizda ehtiyot bo'lib yozing. Shoshilib olibsiz, videoni demasdan qisqa video qo'yaman. Hyundai avtosalonida ikkita Creta bor, hurmatli obunachilarimizga. Bilasiz, Creta shahar uchun moslashtirilgan krossover hisoblanadi. Narxi bilan tanishtiraman, lekin keyingi kelayotgan avtomobillarning holati, narx-navosi qanaqa bo'ladi, bilmaymiz. Bu hozir Creta 350 million narx ostida. Bittasi mana bunaqa chiroyli oranjiy rangda. Mana oranjiy rangda juda ham chiroyli, ko'rishingiz mumkin. 350 million narx ostida ikkili dvigatel 150 tort kuchiga ega 6 ta uzatgichdan iborat avtomat korobka, ledovi faralar, ledovi diodovi faralar bo'ladi, ko'rib turibsiz. Sovutish radiator tizimi oldiga ishda himoya rishatkasini o'rnatib qo'yishdi. Servis xodimlari, shahar uchun moslashtirilgan bu krossover. Ayollaringiz uchun olib bersangiz ham yoki o'zingiz uchun olsangiz ham juda zo'r. Diskalari mana ko'ryapsiz, bu 2020 birinchi yil uchun, 2022 yil uchun uzunlik ko'rinishini o'zgartirgan. 2022 yil uchun o'zgartirgan Creta. 2023 bo'lsa mana yangi model desak ham bo'ladi. Deyarli tormozning sistemalari ham mana ko'rsangiz, ikkalasi ham diskada joylashgan. Himoyalarni ko'rib turibsiz. Ichki qismini ko'rsataman sizga. Mayda ключевой доступ bor. Mana ichki qismi. Faqatgina oxirgi komplektatsiyadan farqligi, bunda hamma komfort bor. Shu oxirgi fullovi komplektatsiyadagi hamma funksiyalar bor. Faqat o'rindiqlarimiz anaqa tekstildan iborat bo'ladi, uni charmdan iborat bo'ladi. Ichki qismini va kengligini ko'rib turibsiz. Multirol. Mana multirol, ava display, monitor qismi ham mavjud. Zadniy vid kamerasi bor. Juda ham zo'r. Yopilishini qarang, yengil. Creta haqida juda ham ko'p obzor qilganman. Eski videolarimni ko'rsangiz, buni umumiy obzorlarni bemalol ko'rishingiz mumkin. Orqa qismi 350 litrli bo'ladi, bagaj qismi zaxira baloni 100% o'zini mana shunaqa diskalar bilan iborat. Yopilishi ham yengil. Zadniy vid kamera. Kamera ham 40 metrgacha oladi. Ikkita rang, ikki xil rangi bor. O'rtoqlar, buni 20% oldindan to'lov bilan olishingiz mumkin yoki 30% to'lov bilan. Yigitlar, kredit bunga muddatli to'lov bormi Kretaga? Muddatli to'lov bor. Oldindan qancha to'laymiz? 40%ini to'latsa 2,5 yilga muddatli to'lov. Foizlarsiz. Nima bor? Leasing xizmati bor. Leasing xizmati bor. Aha. Zangor nomer bo'ladi, demak. Agar 50%dan yuqorini to'lasa, yilligi 0,1 bo'ladi. Foizi, lekin u kredit 1 yil yoki 20 oygacha avtomobil o'zlari nomlarida va odatiy raqam bo'ladi, davlat raqami. Shunaqa ikki xil raqami bor, lekin Hyundai avtosalonida avtomobilimiz yo'q, stariy ham yo'q mana. Hamma stariyani gapirdi, yo'q mana stariyam. Aha. Agar Hyundai avtosalonida servislar ham ishlab turibdi, bemalol kelishingiz mumkin. Va bitta mijozimiz iltimos qildilar, Elantra avtomobillari 17 ming probegi bilan fullidan sal farq qiladi. Ko'rib turibsiz, minilgan, yurgan, lekin yangi holatda, hamma kerakli Starline pultigacha o'rnatib qo'yilgan, lekin bunda lyuk yo'q. Bilasiz, Elantrada lyuk panorama emas, lyuk bo'ladi. Yo'q. Bu oxirgisidan bitta oldingi komplektatsiya hisoblanadi. Ikkili dvigatel 150 tort kuchiga ega. Atmosferli motor bo'ladi. Ключевой доступлар mavjud. Ikkalasi ham disk, umuman tormozning sistemalari diskada joylashgan. 17 ming probegi bilan narxi 26 ming deyaptilar egalari. Juda ham chiroyli, 100% to'lov bilan. Agar kreditga rasmiylashtirsangiz ham, menimcha egalari yo'q deyishmasa kerak. Yangi. Hurmatli obunachilarimiz, bugungi so'rovlar shu, mayli, nima ham bor ekan, Santa Fe ham bor ekan, ko'ramiz. 30
35 ming kilometri bor ekan. 35 ming yurgan ekan. Bu ham toza. Lekin Santa Fe'ni inlaşmagan değil, Elantra'nın açıda ayıp koydum. Hürmetli abonacılarım, kısa video buldu. Bugün Namangan şehirde Hyundai hafta sonunda ulgurup olayım, bazı Koreyanın maşınları. Koreyan mı ki? Siz bilen Sevar İsmailova buldu, ama onlikte konuşkunca. Özünüz ne? İhtiyat kılın.